Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mahallada nima gap? Loyihasining navbatdagi soni yana jonli efirda Toshkent kanalida. Hozir reklamasi ketganda Toshkent shahar hokimligining ham Telegram kanalida bir yozuv bo'lgan ekan, kim ko'radi buni deb. Juda ko'p odamlar ko'rishi, buni dalili ana hali ko'rsatuvimiz boshlanmasidan ancha savollar ham yetib kelgan. Chunki bunda ishonch bor, masalalar hal bo'layotganligi uchun va bu masalalarni bizga yozadigan telefon Telegram raqamimiz bor. Mana pasportchingizni ko'rib turibsizlar. Mana shu yerga yozishingiz mumkin va jonli efirda ekanligimizning dalolati yana bir marotaba isbotini topgan bo'ladi. Va yuqorida aytgandek, masalalar hal bo'layotganligini asosiy omili mana shu Zoom orqali biz bilan ulangan mutasaddilarni ko'rishlar mumkin. Mana shularning yordamida bo'lyapti. Bu tumanlardan kambag'allik qisqartirish va bandlik bo'limlarini xodimlari, shahar kommunal xizmati bo'limlaridan va barchadan iltimos, hamma o'zini kamerasini yoqib qo'yadigan bo'lsa, odamlar gaplashganda kim bilan nima qanday masala ko'tarilgan darroda bilish kerak. Chunki tomoshabinlarimiz menga aytishdi, ko'rib turamiz, diqqat bilan kim qanday javob berayotganini va shunga qarab turib qaysi paytda masalalar hal bo'lganligi to'g'risida ham o'z fikrlarini gapirib berishyapti. Hozir Marufjon bu yerda bizda aloqada. Marufjon, ko'rmayapman ba'zi bir tumanlarni. Bu masala Marufjon. Marufjon, eshitilyaptimi? Ovoz joydami? Ne eshitilyapti, eshitilyapti, qotaka. Tumanlarni ko'rmayapman, har doimgidek kech kiradigan odatlari bor. Shuni hozir ta'minlab berishingizni iltimos qilaman. Xo'p, bo'ladi, xo'p, bo'ladi. Rahmat. Yashnobod tumanidan boshlaymiz, Yashnoboddan. Xo'p. Ko'ryapman? Va alaykum assalom. İqbal mahallasidan ekan murojaat. Shavkat ko'cha. Qabil o'tqizib, asfaltni ko'rib tashlangandi. Bu yerlarda qachon asfalt to'g'rilab berishadi? Bu İqbal mahallasida asfaltdan keyin yana qabil qazishganmi deyman? Qazishgan, uni reysga xabarni berdik. Ya'ni sal moliyaviy tomondan ozgina muammosi bor ekan, sal tug'dib o'tdi. Qadi, moliyaviy tomondan muammosi bo'lsa, ne qaziydi? Savol bu ham. Qazigandan keyin u qazish pulini ham, kabelni pulini ham hamda yopish pulini ham hisoblab keyin qilinadi bu narsa. Bilmadim. Buni yetkazib qo'yinglar, bu odamlar endi moliyaviy masalasini topar oyigacha poylab o'tirmaydi-ku, tez hal qilish kerak buni. Ertagindan yomg'ir yog'adi, mana o'zingizlar ham eshitib turibsizlar, bariga qish keldi. O'zini ko'rsatadi, bu ertaga loyda qolib ketsa, odamlar bu mablag'ini hech kim hisoblab o'tirmaydi o'rta. Xo'p, bo'ladi. Muroboddan kim bizda? Muroboddan. Assalomu alaykum. Assalom. Xo'p, diqqat bilan yozib oling, menimcha bu Murobodga tegishli bo'lsa kerak. Assalomu alaykum, 15-54 avtobuslar, bu soni 15-chi bilan 54 avtobuslar. Farg'ona yo'li ko'chasi bilan yurib, Munis ko'chasi orqali Qo'yliq 1 va 4-chi mavzelarga konechka endi yakunlovchida, ya'ni oxirgi bekatga kirib keladi. Orqaga qaytishda esa Xalqa yo'li orqali Qo'yliq bozori tomonidan ketishadi, ya'ni Munis ko'chasi bilan yurmaydi. Bu esa ertalabki ishga shoshilganda Farg'ona yo'li ko'chasiga chiqib olishga qiyinchilik tug'diradi. 81 va 183 avtobuslar bor, lekin ertalab ular kam yuradi. Borini ham yurishdi. Ayniqsa 81-chi garajdan kech chiqadi. Konechkadan kelib o'zlariga interval qilishadi. Xullas Farg'ona yo'li ko'chasiga chiqib olish qiyin bo'ladi. 15 va 54-chi orqaga qaytishida, ya'ni avtobusdan nazar tushyapti. Avtobusga qaytishlarini Munis ko'chasi bilan yursa aholiga ancha yaxshi bo'lar edi deb yozishibdi. Endi do'stim, buni o'zining mutaxassisi bor. Tosh shahar transda maxsus yo'nalishi bor. Matematik modellashtirib, uni hisob-kitobini qilishadi hammasini. Ular bilan gaplashish kerak bo'ladi, lekin men tushunishim bo'yicha Munis ko'chasi emas, u Qo'yliq bozoridan ketayotganda u yerdan yuradigan odamlarni ham olib ketishadi-da, bunisi ham bo'lsa kerak. Lekin nima bo'lgan taqdirda ham shuni o'rganib berib yozgan darvoqa yozgan odam o'zini manzillarini ham bermagan ekan, familiyasini ham bermagan ekan. Bo'lmasa 1-4 massivda turadigan Munis ko'chasida turadigan bu adashmasam Bayot mahallasi u yerda. Bayot. Bayot. Qarzdan kartikdan oldin kirib ketadi. Qo'yliq qota bilan qo'shilib ketadi.
mahalle reisleri arkaya çüntürüş beresledi. Eğer toğulla berseyle ulayıp kendi demeyim mümkün buladı. Toğulla almasa nümege toğulla almayanı çüntürüş beriş gereği buladı. Bitmez. Rahmet. O, Gafur Gulam metro. Bu demek Çılanzar'dan eken bu. Gafur Gulam metrosu buladı gönbüsü. Merhamet. Assalamu aleyküm. Juda yomon kelyapti. Agar eshitirayotgan bo'lsa yozib olinglar. Assalomu alaykum. Bo'ldi, bo'ldi, yetib keldi. Mirzoh aka, sizni ham ko'ryapman. Va yigitlarni. Assalomu alaykum. Mening murojaatimdan maqsad G'ofur G'ulom metro bekati oldida park tarafdan chiqishda bir nechta musor idishlar toshib, hamma joyiga to'zg'ab yotibdi. Bu joylarga kim mas'ul? Shunga e'tibor qaratinglar. Rahmat. Oldindan ham bor etuvdim shu masalani. Kim cevap? Agar metro, assalamu alaikum Murat Ege. Assalamu alaikum. Agar metronu parki yanında bulabiliyor musa park cevap verir. Hamasi ge kimliği cevap verir var ge. Munakası ge, munakası ge bu hudutta bu genin için. Baktaki bu narsani şu park rahbariyati bilan kelishib olib, qanaqa buni holida tuzaga kelgan. Saniki maniki qilmasdan qilib berdim. Park ham chiroyli chiqdi, juda chiroyli bo'ldi. Endi odamlar ko'payadi, ko'paygan sari chiqindilar ham ko'payadi-da. Hozir o'zini tozalatib beringlar. Ertaga tozalatib beringlar shuni. Bo'ldi, bo'ldi, hozir chiqamiz aloqaga parkka. Rahmat. Hop, bu qaysi tumandan ekan? Menimcha Shahantog'urdan ekan. Shahantog'urdan kompani. Shahantog'urdan kim hozir? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yo'llarda kolodes qo'yayotgan xodimlarga iltimos, tekis qilsin. Bittasi baland, bittasi past. Mostlarni ham remont qilish kerak. Sobir Rahimovdan tortib Gangagacha. Rahmat. Yo, endi bu faqat Shahantog'urga tegishli emas ekan, demak, bu hamma tumanga ma demek ki Sobir Rahimovdan degan bu metro bekatidan nazar tutilayotgan bo'lsa, Chilonzordan keladi, Shahantog'ur orqali yo Yunusobodga ketadi. Endi kolodeslar deganda bu narsa butun shahargadagi kamchilik, hamma tumanlarda bu narsaga iltimos e'tibor qarataylar. Orqa joylarda kolodes ustidan asfalt tortib yuborishadi-da, keyin qidirib yurib, yana boshqa yerdan to'g'rilashga to'g'ri keladi. Bu endi butun shahardagi bu muammo katta. Rozi aka, siz bilan gaplashganda foydalanib olib, shu masalaga ham e'tibor siz orqali qolganlarga murojaat qilmanda. Tabii. Rahmat. Sergeli tumani. Anvarjon aka. Assalomu alaykum. Men Sergeli Xonobod tepa 4-tor 5-uyda yashovchi Esh Xo'jayev Olimjon Hakimjonovich. Suvsozdagilar kovlab ketdi, lekin asfalt qilishmadi. Fotolari bor debdilar. Qaysi fotolari bor ekan bular? Suvsozdan kim kirdi hozir bugun bizga? Assalomu alaykum, Muhammad aka. Assalom, yaxshimi? Nimaga u Xonobod tepa birinchi marta murojaat qilishmayapti? Qaytib olamiz. Nima? Muhammad aka, 3-chi tormi? 4-chi tor. Tor. 5-chi uy. Ha. Marhamat, suvsozdan. Buni ochiq nazoratga olamiz bu joyni. Tiklab qo'yamiz joyni. Ya bugün açtık. Tako, lakin eğer join up koyduk ki tamam nasıl? Ha, çıkar. Sababı yer veriyle hava uzgarada. Çünkü şu ulusumuz erken, hani mana kar yağdı diyemiz, kegin biz ne diyemiz, kuruş kere diyemiz, kegin blas mı dedi? İlmi noktayı nazardan karagende bu çünkü gradus buluş kere dedi. Bu hama ya rasvas çıkıp gitti bu gemi. Ayıp zade, ayıp zade bu megende inlemezdik. Maqsadga yetkazib qo'yinglar buni. Ertaga shu joyni to'g'rilab beringlar. Baraka topgan yozganni hurmatida. Ishonsa bo'ladimi? Anvarjon aka, shuni nazoratga olib beringlar. Bu suv sozi qiladigan ishi, lekin gap ishonmayman, suv sozi. Xo'p, uvažaymi. Я снова обращаюсь к вам, значит, kim ekanlar bular? Mahalla Obod. Yunusobod bo'lsa kerak bu. Yunusoboddan kim bizda? Yunusoboddan.
Русчалап экен язып аласа. Эштабы. Ну, обращаемся к вам по поводу моего брата Аюпова Фанеля. Помню это обращение. 58 года рождения, проживающий Махалля Абад, улица Зарбулак, 45 дом, вторая квартира, инвалид второй группы. Язып алдыса, Абад Махалля Зарбулак көчәсе 45-нче үй, 2-нче ханадан. Одинокий. Нерабочий, пенсия маленькая, по сей день никаких результатов нет, одни обещания, подождите 2 недели, говорят. Мои обращения к вам 7-28 августа по поводу материальной помощи. Очень прошу вас проконтролировать, помочь решить мою просьбу. Заранее благодарю вас, с уважением, сестра Гафурова Флюра. И телефон Ларны Берген. Достам, бу энде сэ ВТК мас, али не мадрэда буна, али берадган. Пенсияны, лекин бір мәртелеп мадди ярдам, яки хамиледан, махалледан, некеген темір дафтарларымызда бар, ажайып, ойленген тізім. Хуберилі энде бу, дайми боледган болу. Nima deysiz? Eshitiryaptimi? Tushunarli Furqat aka, mahallaga chiqib hal qilamiz bir martalik moddiy yordam. Eshitiyapti. Yo, bir martalik, ular olishgan, endi vaqt ham o'tib ketdi-da, bir avgustda olishgan bo'lsa, sizlar yordam bergan bo'lsangiz, endi hozir dekabr. Endi balki invalid ishlamaydigan odam juda og'irdi, yolg'iz bo'lsa. Ma hozir ko'ryapman. Bilamanmi, mahallaning tizimi qanaqaligi. Shu mahalla raislari ham agar homila kelib qoladigan bo'lsa, oziq-ovqat beradim, boshqasini. Aynan shunaqa oilalarga ko'p olib kirib yurishadi, juda savobli ishlar qiladi. Shuni bir ro'yxatda bo'lsa qilib beringlar, o'rta. Homila hisobidan tashkillashtiramiz. Yergacha cho'zmanglar, yaqin kunimiz, shunga ham bir shonli sana sifatida yordam berib olinglar, o'rta. Mayli, buyruq berishga haqqim yo'q. Tushunarli, xo'p. Cho'zib o'tirmang, iltimos. Xo'p, hal qilamiz ertaga. Xo'p, Chilonzor tumani, marhamat. Assalomu alaykum. Bizga bir muammomizni hal qilib berasiz degan umidda Chilonzor mavzesi Olmazor 9-chi uydagi fuqarolar nomidan yozyapman. Bizning muammomiz lift. Yon atrofdagi domlarga lift yangisi qo'yilgan. Yangisi qo'yilgan ekan, xudo shukr. Bizni domga kelganda qolib ketdi. Har kuni lift ishlamay qoladi. Jekda liftyor ham yo'q. Lift tuzatish uchun liftyor Yunusoboddan kelar ekan. Har kelib ketishiga 100 ming so'mdan oladi tuzatishga. Bir kunda 2 marta buzilgan kunlari ham bo'lgan. Qani kim javob beradi? Liftni qo'yib beramiz bu yil. Dasturimizda bor 2024-yil. Ulgurarmikan sizlar qo'yishga? Qo'yib beramiz. Hozirda ishlab turibdi. Yo, bu qilib beraman. Yo. Eshitmabsizlar, ishlamayapti deyapti. Kuniga 2 marta buzilib qolyapti deyapti. Yunusoboddan 100 ming to'laymiz deydi. 100 ming degani 9 qavatli bo'ladigan bo'lsa, demak 10 mingdan har bitta xonadondan yig'ilib chiqadi. Kuniga 20 mingdan yig'iladigan bo'lsa, bir oy ichida bo'ladi puli ham. Men o'zim 9 qavatlida turaman, buzilgandan keyin motori ketgandan keyin ayniqsa qimmatga tushadi bizda. Bizni damkomimizni hal qiladi. 24-yil. Yo, 24-yilgacha xalqi lifti buzilib qoladigan bo'lsa, mayli qo'ya olmasanglar ham, hech bo'lmasa qanaqadir bir bilmayman, yaqindan keladigan ustani qo'yasizlarmi, o'rta? Bular 24 paylab o'tirmaydi-ku. BSK bilan kelishtirib qo'yamiz. Yo'q, BSK bilan kelishtirmanglar, BSK to'g'ri tushuntirib yuboradi, keyin xafa bo'lib yurishadi. O'zingizlar nazorat qilib beringlar, Sadqaxor akaga aytinglar, iltimos. Pokimilikov masalan tez xalqi beradi-ku. Ha, bo'ladi. Yangi yil yaqinlashyapti, kayfiyatni buzishmasin odamlar. Keyingisi ham Chilonzor tumanidan. Assalomu alaykum. Chilonzor tumani Al-Xorazmiy ko'chasi 19-uy 2-chi xonadon. Yo'laklarni asfalt qilib beringlar. Yog'ir yoqqanda suv to'planadi. Bu ko'chamizda asfalt qilib beringlar, iltimos deb 2 marta iltimos qilibdilar. U nima? Hali yo'lakcha qolib ketgandi. Yo'lakcha qolib ketgan. Deylar. Matezatib beramiz, bodaga. 2 kun muddatimiz bor. Keyin yog'ir yog'ishi boshlaydi. Balki 3 kundir, balki 5 kundir, lekin yog'ir yog'adi. Poylamaylik keyingi haftadan. Ha, bo'ladi. Bunaqa asfalt yo'q-ku, yozga o'xshagan hozir. Demak, asfalt yetarli, uni tez qilib qo'ysa bo'ladi. Hop, bo'lmasa, shunday. Shunday bo'lmayapti-da hozir. Kameradan yoqib olinglar, ko'rmayapman. Xo'p.
Mali Chilonzor bilan yedik hozircha bu qismini. Salom, Chilonzor tumani Gavhar ko'chasida palov va gumma sotadigan kafe bor. Kafe oldida har doim mashina tartibsiz turadi, yo'l harakatiga juda yomon ta'sir qiladi. To'g'risida most bor. Ya'ni ko'prikni nazarda, ko'prik tagida stoyanka qivorishsin, iltimos chorasini ko'rsangiz. Endi bilmadim, stoyanka ko'prikning tagida qanaqa qila olasizlar, ruxsat bormi, yo'qmi? Buni ham o'zining tartibi bor. Lekin tartibli qo'yish uchun bir harakat qilish kerak. Lekin menimcha bu sizga ko'proq taalluqli. Qadagi joy bilan ishlamimiz ko'p joyda. Albatta, albatta. Dan xodimlari bilan boshqa ilojimiz yo'q. Yo'q. O'k. Rahmat. Olmazordan kim bizda? Olmazordan. Assalomu alaykum. Alaykum. Assalomu alaykum. Mana yangi Toshkent mahallasi 5-tor ko'chada mahallaga kirishda juda katta yamalar, endi o'ralar nazarda tushyapti, bor. Ozgina yomg'irda ham juda ko'p bo'ladi. Mahalla raisiga aytishga foydasi bo'lmayapti. Yordam beringlar dedilar. Ha, bu mahalla raisi to'polon qilib chiqmaydilarmi? Qilib beringlar, qilib beringlar. Buni yetkazinglar rahbariyatga. U keles yo'lidan yo'li zo'r qilib berdinglar keles yo'lini. Zo'r bo'ldi. Endi kirib ketadigan hali kichik-kichik ko'chalarda yomon ahvolda. Shularni Furqat aka. Hatta shlambadan o'tgandan keyin chap tomondagi mahallani aytyaptilar. Yana qaytaraman, boshqa tumanlarga ham qaytargan. 2-3 kun vaqtimiz bor, keyin vaqt bo'lmaydi, keyin yilga qolib ketadi o'rta. Bizaga yo'q, hurmatini qilib beraylik. Xo'p, bular Furqatga tushunarli. Yangi hayot tumanida, marhamat. Ularga assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yangi hayot tumani Oriyat mahallasi, Oriyat 44-uy yonida daraxt shoxlari bir oydan beri yotibdi. Fuqarolar paketda musulani tashlab ketishyapti. BSK xodimlariga aytilgan, lekin olib ketishmayapti. Oldindan rahmat ham deb qo'yishibdi. Endi bu g'alati narsa deb bizda nimagadir yomon odat. Hatto tur azgina shoxlar yig'ilib qoladigan bo'lsa yoki xazon yig'ilib qoladigan bo'lsa, albatta paketimizni, qora paketimizni tashlab ketmasak biz tinchimaymiz. Endi shunaqa bir buni ham mayli sekin-sekin joyiga tushar, lekin o'z vaqtida olib tushib ketilmaganda o'rta. Buni ertaga olib tushib ketinglar zudlik bilan. Qoldim. Endi bir-birimizga tashlasak qolib ketadi hali qishgacha. To'g'ri, qish ham keldi, bahorgacha degan. Ertaga bo'ladimi shuni olib tashlasa? Yo'q, tashlanadi. Do'stim, ertaga 18 Toshkent bo'yicha navbatchi loyihasiga kirasiz, o'shanda shuni eslatib yuboringlar, xo'pmi? Bu endi zudlik bilan bo'ladigan narsa. Rahmat. Shahantaur tumani, Rozoy aka. Bade. Assalomu alaykum. Sizga bir necha marotaba murojaat qildik. Shahantov rovida yetmasdan yonda mashinada yuradigan yo'lda ikkita yama bor edi. Shu muammo hali beri bo'lmadi. Nomiga shag'al to'kib ketishdi, lekin shag'aldan hech narsa qolmadi. Endi agar ahamiyat bergan bo'lsa, men ko'rinmayapmanmi sizga televizor orqali? Qozoqki? Televizorim yo'q edi. Yaxshi hamki, agar televizorni ko'rsangiz, hozir xafa bo'lib ketardingiz. Qizlarni bo'zarib ketganidan uyalganimdan. Men hozir ekranga ham qaramayman, ko'zimni pastga qilayib turibman. 2 oydagi gap, 2 ta yama RUVD'ni oldi Shahantovur tumani. Shu muddat bering. Faqat aka masalani bizga. Yo'q, bu gap men bo'lgandi-da, ertaga qilamiz, indinga. 2 kun vaqtimiz qoldi, boshqa vaqt bo'lmaydi keyin. Xo'p, 2 kun ichida yop beraman. Men yopib shu narsani suratini qilib beringlar menga. Men keyin ko'rsatuvdi. Bu odam yozmasa ham o'zim ko'rsataman. Nabi. Sergeli tumani. Ishora. Navqiron mahallasi sizdami degan hayotdanmi do? U yangi hayotda. Yangi hayotda men hayron bo'ldim Sergeli deb yozganda. Yangi hayotdan marhamat. Labbay, Sergeli bir mavzesi bo'lsa kerak. Bitta Sergeli tumani deb yozdi, ismida Navqiron mahallasi yangi hayotga tegishli. Demak, Sergeli to'ri 1, 20-uy, 39-chi xona, don. Tajiyev Shavkat, mening pasimda qo'shnim uy va podval devorlarini buzib tashladi va ko'cha tomonga uy solib, oldi. Shu masalaga yordam beringlar. Do'stim, uni zudlik bilan chiqarib yuboringlar, u ta'an nisushiga tegan bo'lmasin. Tushundim, o'rganamiz. Yaqinda bitta davlatda ko'rdinglar-ku nima bo'lganini. Nisushini olib tashlagandan keyin
juda katta fojia ro'y berdi. Ertaga chiqartirib yuboringlar. Men bu narsani yana qaytarib gapiraman. Navqiron mahallasi Sergeli 1 20-39 xona pastimda dedi. Podvolda devorlari buzib tashlangan. Keyin uyi qattan qurilyapti. O'zi yilni boshida esingizda bo'lsa, sizlarning tumaningizda 9-chi qavatning tepasiga ham uy qurib tashlashgandi. Navostroykalarda edi. Navostroykalarda, mayli, endi qatta bo'lmasin, endi uyatli holat, uni tuzatdinglar, rahmat. Endi menga ham qarab qo'yinglar, noqulay bo'lmasin ertaga. Tushunarli, yozib oldim. Men iltimos qilaman, yozib olgandan keyin uni ijroga ham yo'naltiringlar, bugun juda savollar ko'payib ketyapti. Очень много вопросов, просьб и требований. Это к тем товарищам, друзьям, которые пишут, а кто это смотрит. Смотрит, еще как смотрит. Еще как мониторит. Это замечательно. Здравствуйте, мы проживаем на массиве Тузель. Я ж на ботта. Мы проживаем на массиве Тузель 2. Кинча Мавзейка. Дом 3. Квартира 37. У нас в доме текут. Там босигири, а. Наружные швы на этой по этой причине в квартире, когда идут дожди, течет по обоям. В квартире постоянно сыро. Мы 2 года обращаемся в креатив коммунал Тамерляш. Но там отвечают, что у них нет верхолазов. Квартира находится на 4-м этаже. И что креатив, ну а мы, я думаю, доходы, да. Коб масала, да, что креатив, вы че, мамоле, кет, вот. Ну, мах, вера, слава, не. Ну, за хоккинг сразу, вот, джойт, бетам, масала. Sen etsen zam hakimin bar yok aldı mıydı mı hiç kılıp? Hayır. İcra ettirildi mi bu nasıl? Bu canlı işe de? Bu yazılı oladı. Ertege internette kaladı bu gaplı Hamas. Tamam. Bu yetkizgen zam hakimin ki tabi anakan telip oçurgenden ki telefon kol. Kol. Geçim ben Çılanzor. Ben gaplı şu duramayın. Çılanzor tomanı. Я Шахимарданова Джамиля, живу в Ташкенте, Чиланзар, 8 квартал, 11 дом, 32 квартира, Махалла Диор. В нашем доме уже много лет нет сушки и ванны, очень холодно. Люк на 3-м подъезде, сезон дождей льет на все 4 этажа. Подъезд в плачевном состоянии. БСК Хамкор Тескор Сервис не помогает. Прошу посодействовать решению данного вопроса. От жильцов огромное спасибо. Вам огромное спасибо. Что обратились? Махламыз бұны енді? Бұл ертерек, қалқыламыз мұм оны? Ишады? Оны қыберсе, лекен сушканы қыла алмайсыз. Сушка көп нәрсе жетілден өзіге бағалу. Лекен подъезден су отуатқаны дегені, бұ деме тамдан шофлардан отуатты. Ремонт яман бөген. Яғым өзіне. Шақтасын әгер аш берсе, көпкілік өз күйапты шоғатты дей, ремонт. Dostum bunun için BSK bunun için dostum. Bunun için BSK var, boshqaruv servis kompaniyasi. Bunun için mahalla var, mahalladagi xodimlar var. Kirib odamlar bilan gaplashadigan damkomlar var. Sergeli tumani. Amarjon aka. Nechta? Omadiki, men Hojimatov Otabek, Sergeli tumani Eshonbuloq mahallasidan yozib olinglar. Eshonbuloq mahallasidan istiqomat qilaman. Mahallada beton stolba o'rnatildi, lekin stolbaga yoritgich chiroq o'rnatiladigani yo'q. Sizga murojaat qilgandik. Mahallamizda chang bo'lib yotibdi. Asl tosh mas'uliyatchiligiga karyer bor. Shu karyerdan yuk mashinalari chiqindilarini baloni loy bo'lib yuradi. Tuman obodonlashtirish xodimlari bizani mahallaga juda kam keladi. Eshonbuloq mahallasiga bir haftada bir martalab tozalab turishadi. Toshkent viloyatidan o'tgan mahallami? Mana bu sub munisipal arqasi. Yo'na ahvolda bir. Azmunaki qatnashib kelgan odam janob, nima ko'chasi? Kim qatnashyapti? Tosh shahar nur. Tosh shahar nur emas bu masala, ular aspishini bo'yicha gapiryapti-ku. Azamat aka? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Valiyiz. Eshitdingizmi Eshonbuloq mahallasiga? Mahallasiga. Eshitdim, bu o'sha yagona buyurtmachi ana MCJ'ga tegishli joy, ular bizga topshirsa, o'shanda bo'ladi bu narsa hammasi. Tegishiga topshirishi dargumon, chunki mana hozir Anvarjon aka ham mana Toshshahar nuridan so'rab olinglar deyishdi. Demak, tuman hokimiyati bu
Aramız var otta, işte 702 karar bulan oturttu bir hem. Oturuyor. Var ile, belki topkurla bu oturur da otursa ege. Maklış kereyet ile. Mateke, bizden kanaka yordan kere. Ben canlı efirde bunu yeti olma. Bizim mutasadılı koruş vattı. Ne maklış kereyet ile? Ona o şey, yani ona büyürtmeyeç MÇC'ye müracaat kılış kere bu. Mahalle, bitti hat buna o şey. Ağırcan'a ki? Ne işliyet var? Şunu elbette yetkiziyle Tuman Hakimi'ye şu masalaya yagönü büyürtmeyeç'e çıksın bu... Çözülük yeterdi buna. Peki, hafta kalkmını bulacağım, etteki anı oraya köptü. Albert. Çanga tek geldi bu. Bunun meselesi. Olmazor Tuman'ı. Olmazor Tuman'ı. Labbe Hırgat'a. Assalomu alaykum. Men Rasulov Zafar, Olmazor tumani Jomiy ko'chasi bo'ylab joylashgan korxonalardan birida ishlayman. Ushbu hududda ishlovchi juda ko'pchilik kishilar issiq va sovuq kunlarda mazkur yo'nalishda birorta avtobus qatnovi mavjud bo'lmaganligi tufayli ancha yo'lni piyoda bosib o'tadi. Sizdan iltimos, iloji bo'lsa avtobus qatnovini yo'lga qo'yib berishga yordam beriladi. Rahmat deb yetishibdi. Do'stim, buni endi Toshshahar Transga chiqasizlar. Bilasizlar qanaqalar? Hokim birinchi o'rinbosari dan iltimos qilamiz. Jami, şu masle kuruktan utamange, cüde kop adamla yürüdüğüm var, cüde kop adamla işliydim. Bazar, bazar etrafı. Ham çap tamam. Mahallesi küçük bir turşta, on tamam diyele. Kapket masem, bayram geçe şunu, had bilen çizile, ula hala bürokrat çaklıpam, kurup oturgunca, bir iki hafta vakti otup getirdi. Yengil geçe halka bir iş geriydi, ama basayım. Yengilde adam kopaya duyuyordu. Chilonzor tuman. Chilonzor tuman. Tırsak yobot ko'chasi asfalt masalasi nima bo'lyapti? Chilonzor tuman mutasaddilari va'da qilishgan edi. Nafaqat tuman hokimi ham bor edi. Mirzoxta aka. Umar. Munaqa paytda? Ha? Qadagi asfalt masalasi bugun sessiya bo'ldi, sessiya ko'tarildi. Toshkent shahrida mahalliy byudjetni orttirgan qismini asfaltlagan joyiga tumanligi berayotgan qismiga tasakovat kiritilyapti shunga. U qizig'i yo'q, sessiyada ko'rib chiqildimi, mablag' ajratildimi, qachon qilib berasizlar deyaptilar, bo'ldi. U siz bilan men ikkita byurokratga qiziq bu raqamlar. Ularga asfalt qilib bersa bo'ldi. Qachon shuni qilib beringlar, Tirsakobod 4-chi martada murojaat qilyapti shu ko'cha. Endi ob-havoga qarab qilinadi bu qadagi o'zida xabaringiz bor. Ha, bo'pti. Yengilga qolib ketibdi de endi ob-havoga o'zingiz bilasiz deb. A shu. Men buni nafaqat iltimos, men talab qilaman bu narsani qilib berishga, chunki bular 3 oydan beri ko'tarishyapti bu masalani. Mirzoqdagi. 3 oydan beri ko'tarishyapti. Men ko'cha ko'yda ko'rganda qochib ketaman ko'chaning boshqa tarafiga qilib bermaganingizda. 3 oy. Hozir endi havoni bahona qilamiz. Qor yoqqandan keyin albatta hech kim qilmaydi bu narsani. Prosta alam potken, hamma narsani zo'r qilib beradigan, bitta shu masalada hozir endi bir-birimizga og'ir gapiryapmiz. Hamma masalani zo'r qilib beryapsizlar. Men ko'ryapman-ku. Chiqishi bilan tayyorlab qilib beryapsizlar. Qilib beringlar endi aka, iltimos siz deputat sifatida. O'zingiz boshqosh bo'lib bering. İltimos sizdan, Saidqahor harakatdan iltimos qilaman men bu narsani tuman hokimidan. Shuni 2 kun ichida qilib beringlar, iltimos. Rahmat. Xo'p, bo'lmasa hozir qisqa muddatli reklamamiz bor ekan, reklamadan keyin yana sizlar bilan gaplashishni boshlaymiz. Rahmat. Xo'p. Xo'p, reklamamiz ham tugadi, davom ettiramiz Uchtepa bilan. Lazer spoylab turganda anchadan beri senga ham gal keldi. Assalomu alaykum. Zdravstvuyte. В Пинском районе, 15-й квартал, bu Shirin mahallasimi yoki Farhodmidi? 15-ci kvartal. Bog'obod mahallasi. Bog'obod, bu o'zingizlarning hokimiyat to'g'risidagi. 4-й дом, 21-я квартира. Во всём доме есть отопление, ванны, а в нашей квартире нет. Мы звонили в коммунальные услуги в компанию, они не предприняли никаких действий. Зачем мы платим за коммунальные услуги, если никто ничего не делает? Bu anu mashhur uylar emasmi? Tajribali uylardagi emasmi? 15 4-й дом. Yo'q, bu 21-ci domida. Qilib berdinglar u. Uni masalasi hal bo'ldi. Hozir dejurniy shtab ishlayapti-ku, navbatchi gruppani chiqartirib yuboringlar. Tushunarli, hozir chiqarib yuboraman. Otaga.
Assalomu alaykum, Xaliyev Rahimjon, Zangiota tumani Eshanguzar mahallasi shaharchasi mahallasidan 3-chi uyda yashayman. Eshanguzar qaysi aliga kirgan? Yo, bu Toshkent viloyatidami? Bu tumanlarga kirganmi? Qaysi tumanga kirgan bu? Ma eski uyda yashayman. Hozir sabab Toshkent shahar katta halqa yo'li bo'yida Abu Sahi bozori yaqinida Eshanguzar chorrahasida beton devor bilan to'sib qo'ygan. Shaharga viloyatdan kirib kelayotgan mashina noqulaylik tug'dirmoqda. Va shuni evaziga mahalla tirbandlik yuzaga kelmoqda. Shu chorrahani tartibga solib beringlar. Oldindan rahmat debdilar. Endi bu Toshkent viloyatiniki ekan, biz hozir albatta yetkazamiz. Rahmat yozganingizga. Chilonzordan kirishga ulgurishdimi do'stlar? Ana, Furqat aka. Haliga yozib olinglar, endi baribir ham Abu Sahislar tomonda-ku. Obola. Tirbandi bariga ham bu yoqqa ham ta'sir qiladi-da. Rahmat. Yunusobod tumanidan aloqaga chiqinglar. Yunusobod tumani. Ulgurishmadim. Marjon. Ulgurmayapti, hozir men yozib olaman. Hozir kirgandan keyin yetkazib qo'yamiz. Berudi-ku. Men Turdiboyev Yorqinbek Zafarovich. Yunusobod mavzesi Xalqaboq mahallasidan ekan. Bu 16-chi daha, 18-chi uy, 119-chi xonadondan istiqomat qilaman. Iltimos avtobus yo'nalishi bo'yicha Xalqa yo'lining Turkiston to'yxonasi atrofi va 19-chi dahagacha yashovchi aholi Yunusobod dehqon bozorida savdo qilib uyiga qaytish uchun qishning sovug'ida, yozning issig'ida 149-chi avtobusni kutishadi. Chunki bu yo'nalish bo'yicha faqat 149-chi avtobus yuradi. Boshqa avtobuslar 14-chi va 15-chi mavzelar o'rtasida eski Petrushovdan qayrilib o'sha ko'cha yo'nalishiga ketadi. Sizdan iltimos, hech bo'lmasa bitta avtobusni, masalan 82-chi avtobusni Xalqa yo'li orqali belgilab bering. Oldindan rahmat deyishdi. Endi buni yetkazasan, o'zingdan hali iltimos qilayki, Murod akaning imzosi bilan bir chiqarilsa, bir ko'rib berishsin. Endi bu nima deydi? Bargina Tosh shahar trans o'zi hal qiladi-da. Hozir avtobusda yetarli, yana xarid qilishar ekan, balki shunga qo'yib bersa yaxshi bo'lardi. Odamlar arzonroq bozor deb o'sha bozorga tushib kelishadi-da. Tushundingmi, Marjon? Tushundim. Şimdi. Rahmat. Hop. Yana Yunusobod qan ulanishga ulgurishdimi Yunusoboddagilar? Mana shu ulgurishdi. Ha, mana ulgurishdi. Yozib oldingiz-a hozir haligi Xalqaboq mahallasini. Xalqaboq mahallasini yozib oldingiz-a hozir? Marufjon yozib oldi o'rningizga. Eshitilyaptimi Yunusobod tuman? Yozib oldim, yozib oldim. Xo'p, keyingisi demak, Yunusobod 9-chi mavze, Sobirobod mahallasi 3 qahramon yo'nalishida Farangi salon yonida. Bu ostanovka masalasi-ku. Men o'qimasam ham bo'ladi. Bitta bekat surilgan, lekin biz murojaatni Yunusobod tuman mas'uli o'qib eshitdingiz. Ular eshitib sizga aytishdi, 3-4 kunda bekat qo'yamiz, lekin hali natija yo'q. Nima bo'ldi o'rtoq bu bekat? Nima bo'ldi? Masala hal bo'lmasa qiyin-da. Yaxshi bahona topdinglar, internet qotib qoldi deb mana payt. Hozir yuboramiz bu. Marufjon? Qolib hozir tushuntirgan, qachon bu bekatni qo'yib berishadi? Esdan chiqib ketganda ular sal nariqa 150 metrga surib. Xo'p, yetkazaman hozir. Evet. Ya mana o'tiribdilar, nimagadir hammasini yozibdilar, javob qilmayaptilar. Furqat aka shug'ullanyapti, bir ikki kunda hal bo'ladi bu masala. Endi uyat bo'lib ketdi-ku bu narsaga. Xalqi beringlar endi. Shahanta xurt. Rozo. Mabbe. Rahmat. Zangiota mahallasi Samarqand darvoza 57-chi uydan Asadov Mirali noyabr oyi boshlarida kanalizatsiya masalasi bo'yicha yozgandi. Mana noyabr oxirida kanalizatsiya ishlari yakun top aholiga nima beriladi deyilgandi. Men bilmadim, bunaqa gapni eshitmagan. Noyabr oxirida nima bo'yapti o'tdi, Rozo aka? Juda katta 7 ko'cha kanalizatsiya qilingan, bor zakazchik debdi shahar kommunal xo'jaligi, ular oxiriga bitirish kerak edi, biz hamma xatlarni chiqarib berganmiz ularga.
Endi buni bir xatda o'zini oyog'i qo'li bo'ladi-ku, shunaqa oyoq qo'li yasatib bir yordamchingiz orqali tezlashtiraylik. Nima yordam? Eng muhimi kanalizatsiya kiribdi. Endi haligi bir-biriga texnik masalalarni hal qilishimiz qolibdi-da. Finalni yana bir nazoratga olib, bu narsa rahbariyat yetkazadi. Xalqqa beringlar, xalq ber, rahbariyat mayli deb endi mesimasi kirishi ham mumkin-da. Mumkin-da. Endi shahar rahbariyati ham ko'pdi. Xo'p, Chilonzordan assalomu alaykum. Men Majidov Abdug'afor G'ulom, Chilonzor tumani Tirsakovat mahalla, Yuqori Darxon ko'chasi 276-uyda yashayman. Iltimos, elektr tarmoqlari juda ko'p o'chadi. Kunda kun ora o'chadi. Chilonzor demak, mahalla Lada nima bu? Ko'p faza yo'q deb shunaqa yozilgan, men hozir tushunmayman deb hamisha javob berishadi. Iltimos, e'tirozimga befarq qoldirmasangiz, oldindan rahmat deyishibdi. Aytamiz, Suqat aka, o'zingizga qilaman. Kim Tosh shahar Gorpesdan kimdir kirganmi? Ular hech qachon kirmaydi bizning anaqaga. Jonli muloqot. Tosh shahar nur kiradi, ming rahmat. Suvsoz kiradi. Nima ular kirmaydi Gorpesdan? Bilmaysizmi? Adam bilmaydi. Shuni aytib qo'yaman. Tosh shahar elektr tarmoqlaridan hech kim hech qachon kirmaydi. Bu gapni eshitmaydi. Endi o'zingizlar qolib ketdi Chilonzorga. Avvallari. Xo'p, Yunusobod Xalqabog 16-chi mavzi, 18-chi uy, 119-chi xonadon. Liftni almashtirish masalasi edi. Men bilaman, bu narsa bo'yicha o'tgan hafta chiqqan deylar. Qani Yunusoboddan do'stimiz. Yunusoboddan. Bu qotib qolgan shekilli, shunaqa qotib qoladigan joyga kirishgan. Mana endi aloqa. Yunusoboddan. Ish, nima bo'yapti liftda bu Xalqabog mahallasida? 16-chi mavzi, 18-chi xonadon. O'tgan gal va'da beruvdinglar, hali ko'rib beramiz. Nima bo'ldi? Bu yilga kirganmi yoki kirmaganmi rejaga? 2024 rejaga kiritilgan ekan, dasturga tushgan 2024ga. Nega? Mancha hozir ayting, javob berishim berib yubordinglar deb shu gap. Bo'lmasa bundoq qilaylik. Bu ham odamlar bilan jonli muloqot. Ertaga ijtimoiy tarmog'ingizdami yoki mahallaning Telegram kanalida shu ma'lumotni mahalla raisi bersin. Bizi haligi reja bo'yicha domilarga 2024 yil 2-choragida lift almashtiriladi deb. Buni muhrlab qo'yishadi, ertaga mutasaddilar javob beradi shu gapiga. Odamlarni ham aldamagan bo'laman. Kelishdiki. Keyingisi. Assalomu alaykum. Yunusobod tumani Katta Hasanboy ko'chasi. Katta 60 metrlik ko'chani asfalt qilib berishsa, piyodalar o'tib bo'lmaydigan darajada bo'lib qoldi. Bu mahalla oldidagimi? Haligi og'ir yuk mashinalar o'tadigan joyga nazar tushyapti ular, adashmasam. Ma'rufjon. Ma'rufjon. Sen hozir yozib olganda keyingi safarga tushuntirib qo'yinglar, unaqa internet haligi betonli joyda o'tirib olib va eshitmadim deb unaqa yo'lni tanlashmasin. Agar shunaqa yo'lni tanlashgan bo'lsa. Mana hammasi normal eshitib o'tiribdi-ku. Hozir men eshitmadim. Qolib ketdi. 60 metr ko'cha qolib ketgan mana. Qachon qilinadi? Hozir yana 2 kundan keyin qor yoqqandan keyin hamma xursand bo'lib o'tiradi. Mana qor yog'di, odamlar qiynalish bilan ishi yo'q. Yunusobod tumani. Ikkita savol ekan senga. Yashnobod tumani aviasozlar 1-4 domdan yozyapman. Atrofdagi barcha domlarning hovlilarida remont qilinib, o'zgarishlar kiritildi. Aynan bizning domimizni yoni qolib ketgan. Juda ham ko'rimsiz ahvolda qolib ketgan. Yordam beringlar debdi. Endi odam ikki karra alam qiladi, yonidagi zo'r bo'lgan bo'lsa, ularni qolib ketgan. Yozib oldinglar adresni, manzilni. Chiqar. Nima chiroqinglar yo'qmi? Ancha qorong'ida o'tiribdi. Keyingisi. Bot tumani Amir Temur mahallasi 8-chi uy choyxonasi oldida faqat bitta podyezddagi ayrim fuqarolar stoyankani o'zlarining avtomobillarini qo'yish uchun turli temirdan to'siqlar qo'yib egallab olishgan. Qolgan fuqarolar sarsongarchilikda.
bu fakat sizin mahallenizden az kop mahalle dafsız ki şurada turpte. Arada türlü gelişme şurada gelip çıkmakta. İltimas şu masalanın halkla bir ilerleste. Yani ki etrafta betonlar alıp toluk alıp taşlanması ular yani Avrupa alışıyordu. Şunun için temirini alıp betonunu ham alıp isteyen ki toluk açı bir yubarış zarur. İsteyen ki dediler her tamamdan giriş kolay bolsun. Barçaya hürmet bilen 8. uy faalları. Yani bunu işte sevimli sözümüz Murat Sayı Madara bilen kılan. Lekin betonlu koyup, orayı alıp, şahsi kalış bu yani ona kadar yok idi ki. Bunu ertek et. Mahalle resmi çıkaz var ama diyor. Sektörler. Ahırki payet sektörler ne kadar kirimi koyuştu dedi. Sektörler bir mal alıyor şu durdu. Aldın bu sektörler çok faaliydi, isimdeydi. Her meseleye cevap verişlerdi. Yunusobod tumani. Obod mahallası Namangan ko'chasi 58 60 62 64-chi uylar yong'in yoqqanda podvollar bo'yi suv toshib ketadi. Qani Yunusobod ulandimi yo ulana olmadim? Arjon. Marjon. Tamam Furqat aka. Mana shu Yunusobod vakili Marjon yozib oladi degan deb chiqarib yuboringlar bu uyat bo'ladi hali. Ertaga yana yomg'ir yog'sa tamam de. U kanalizatsiya bilan bir-biri bilan aralashib ketsa xudo o'zi asrasin qo'yinglar. Chilonzor tumani. Assalomu alaykum. 7-chi Bog'zor mahallasida kirishda o'tgan yili yo'lni qazib tok kabellarni o'tkazishgan edi. Lekin haligacha o'sha joyda chuqurlarini ariqqa o'xshab chiqindilar deb yotibdi. Asfalt qilinmagan ekan deyapti. Rekord ku bu, bir yil ichida bo'lmagan bo'lsa. Yozib oldingizmi bozor mahallasi? Davlat, hal qilinglar bu narsani. Uyat bo'ladi endi. Bo'ladi aytaman. Taqadiga shu yomg'ir yog'ishgacha, qor yog'ishgacha taqadikda, men bilmayman, bizani sevimli bir ishimiz hammi? Oxirida keyin yugurib-yugurib sifatsiz qilishni boshlaymiz. Shahantaxur tumani. Assalomu alaykum. Sana quyidagicha 4 oycha bo'ldi Samarqand darvoza ko'chasidan 102-chi avtobus yurardi. Hozirgi kunda bu yo'nalishda 102-chi avtobus yurmayapti. 92-chi marshrutga sig'mayapmiz. Marshrut ichida bosh joy qolmayapti. O'tib ketyapti to'xtamay. Endi bo'sh bo'lmagandan keyin o'tishyapti-da 102 92-chi marshrut shu yo'nalishga kirganda ham 102-chi avtobusga ham 92-chi marshrutga ham odam sig'masdi. Holat bo'yicha shunday holatda 102-chi avtobus olib tashlandi deb yozibdi. Ya'ni demak Assamovga chiqadigan odamlar shu yo'nalishga sig'mayapti. Sig'mayapti so'zini 4 marta yozganlardan juda qiynalib ketganlardan dalolat. Rozi Qobulovich. Rais orqali pastrans yana xat yozamiz. Pastorni bu bo'yicha bu masala ko'tarilgan edi. Oxirgacha yil oxirigacha hal qilishga hal qilamiz. Mahalla raisi Absattor ekan mahallasimi bu? Yo'q, bu Samarqand darvoza taraf. Uchta mahalla raisi hududidan o'tadi bu. Samarqand darvoza, bo'lmasa Samarqand darvoza. Yata mahallalari shu joyda. Mana shu Eshon guzari ham bir qismi bo'lsa kerak. Shulardan qilaylik, yozib mana men har doim bu masaladan aytaman. Yashnoboddagi mahalla raislarini yaxshi odati bor-da, avtobusda bo'lsa tezlashtirib berishadi shu. Qilib beringlar bu Shahantovurki kuchli-ku mahalla raislari. Maqtab o'dim, marhamat, Yashnoboddan savol kelibdi. Ikkita savol, bir yo'laki. Bir yo'laki. Davlat. Assalomu alaykum. Yashnobod tumani Boyqo'rg'on ko'chasi demak, yo'lni buzib truba yotqizishgan. Shu suv trubalari yana teshilgan, suv chiqyapti. Birinchi uy oldi ekan. Buni surishni chiqarib olinglar. Rajabov Farrux, iltimos qilib tezroq tuzatib beringlar. Hozir zudlik bilan chiqaringlar u ichimlik suvi gunoh bu. Ham gunoh ham jinoyat. Shunday. Yashnobod tumani. Qashqadaryo 2-chi Berk ko'chasida joriy yilning iyun oyida ta'mirlash maqsadida shag'al to'qib asfalt qilinmay qoldi. Shuningdek, ushbu ko'chaning Baku ko'chasiga olib chiquvchi yo'l tashlandiq va avgor aholiga kelib qolgan. Mazkur yo'ldan aholi ishga qatnaydi, bolalar maktabga borishadi. Shu joylarni to'g'rilab beringlar degan. Qop ketgan ekan-da Qashqadaryo 2-chi Berk ko'chasi, Baku ko'chalari atrofi.
Sen bana kara endi bu narsaga o'zing usta boshqosh bo'lmasang bo'lmaydi. Hozir azimga ham yetkazib qo'y. Azim ham ishim ko'p dedi. Mali ish ko'p. Hozir hech kim ishsiz yurgani yo'q. Hamman ish ko'p, lekin ozgina vaqt qoldi. Lekin uni erishini kutishimiz kerak. Bu degan so'z keyingi yilga qolib ketadi degani. Tushunarli. Olmazor tumani. Olmazordan. Labbay Farhod aka. Assalomu alaykum. Olmazor tumani prokuratura tarafdan kelishda GSKB zavod burilishda kelish yo'liga qayrilib olishda lavash xona mashinaga va piyodalarga xalaqit beryapti. 3 martada murojaat qildi, hech qanday natija bo'lmayapti. Hokimiyat bu ishni qilmasa hech kim qilmaydi. Farhod aka yozibdi. Men bu narsani bilmayman. To'qin aka degan ajoyib inson bor. Har gal chiroyli gapiradi, ertaga xalqi beraman deb, bu hech kim chiqmagan. Menimcha o'tga hech kim gapirmaydi ham. Ko'rib beringlar. Hop, hop, yo'lni to'sib qo'ygan bo'lsa yaxshi ish emas bu. Bola ko'chaga chiqib ketishadi. Qani, olmaz gapirsa, gapirasizlar? Labbay, labbay, Farhodga eshityapman. Yo, maslani eshitdim. Yetib bo'ldim-ku gapiradigan gapimni. Yozmoqchi bo'ldim, o'chib qoldi, eshitolmadim. Asıl üstümde. Mal, kuluyla. Vakt geldi, benim kulemi. Olmazor tumani prokuratura tarafından gelişti. GSKP zavod burilishida bu masalani 3 martalab ko'tarilgan. Keles yo'liga qayrilib ketishda lavashxona mashinaga va piyodalarga xalaqit beryapti. O'z boshimchalik qilib piyodalar znakni olib tashlagan. Naqbatda eshitilmaydi. Bu 3-chi murojaatim. Uzr yoki bo'lmasa eting kimga murojaat qilish kerak bo'lsa. Mana hozir ko'rib turibsizlar, mana mutasaddi turibdilar. Tuman hokimiyatiga murojaat qilasizlar. Mana ertaga murojaat qilaman. Endi eshitildimi? Eshitildi. Kimga murojaat qildik bu? 3 martada murojaat qildik. Men esimda turib. Chiroyli gap bo'ldi. Ertaga hal bo'ladi, nima deyapsiz? Biz katta ishlar qilyapmiz, buni ham qilamiz deb. Mana qilmayapsizlar-ku. Balki mayli bu narsaga yaxshi o'qib bermayotgandirman. Yo, tushunarli Farhod aka, oxirga yetkazamiz. Keyingisi Olmazor tumani nima Medgorodokka svetoforni svetofordagi yamalarni ta'mirlab berishingizni so'raymiz. Trubalarni almashtirib, yo'llarni chuqur-chuqur kovlab ketishgan shifokorlar mahallasi. Bu mana shu anaqaga beton kechib ketirishdi bo'lsa kerak joylar. Uni qilib berasiz. Bo'ldi, tushundim. Haliga chapga yangi toshmiga ketirishdi yo'llarni katta remont qilyotgandi. Shu joyga yetishyapti-da. Ko'rdingiz. Kottejlardan o'tgandan keyin uni qilib beringlar do'stim, u uje vaqt. Shundoq, shundoq. Xo'p, bular tushunarli. Xo'p, Uchtepa tumani, Laziz. Uchtepa tumani, demak, 21-chi mavzeda atapleniya deyarli ishlamayapti. Yani shunaqa yozishganda. Yoz kunlari, isitish kunlari, nima? Yoz kunlari isib, qish kunlari sovib ketadi. Atapleniya kerak. Payti ishlamaydi deb yozdi. Chiqarib yubor hozir. Bu shtabni ayni ishku, shtablar tuzilgani tez reaksiya qiladigan. Yozib oldingmi? Chiqarib yubor, chiqarib yubor hozir do'stim, chiqarib yubor. Xo'p bo'ladi, hozir gapiraman. Shahantog'i. Yo'q, bu Shahantog'i tumani debdilar. G'ofur G'ulom metro bekati, bu Chilonzorga kiradi, G'ofur G'ulom metro bekati. Ishlayotgan park tarafida trotuar burishchatki. Ha, buni hozir gapirdik. Mana Chilonzor tumanidagilar chiqindilarni olib tashlash bo'yicha. Yozib oldinglar-ku. Olmazor tumani yana aloqaga chiqinglar. Labbay Farhod aka. Mozor Qoraqamish 1/4 da katta stoyanka buzilib 3 yildan beri bo'sh yotibdi. Mahallada avtomobillar sig'mayapti. Stoyanka asfalt qilib beringlar deb iltimos qildi. Endi buni men hozir bir narsa deya olmayman. Tuman hokimi bilan maslahatlashib, o'zidan o'tdan anaqalar bo'lishi mumkin. Men balki boshqa narsa bolalar maydonchasi bo'ladi. Men hozir bir narsa deya olmayman, lekin javobini beringlar iltimos buni. Bo'ladimi? Tushunarli. Xo'p, assalomu alaykum, Sergey tumanidanman. Bizdan iltimos, Toshkent xalqa aylama yo'lining Xonobod pavorotidan Sergeligi yangi ko'prikkacha avvalgi Dada Xo'jayev, hozirgi Nurli hayot ko'chasini yoritish moslamasini hal qilib beringlar.
Bu Tosh shahar nuri kimi? Azamat aka. Birgalikdilar. Xo'p bo'ladi, xo'p. Bektemir tumani. Bektemir. Hozir ko'rgandim. Qani Bekti? Valaykum assalom. Bezot yozib ol. Ikkinchi tor ko'chasida yashaymiz. Bizni hovlimizdan o'tgan gaz turbalari eskirib ketgan. Qolaversa yonimizdagi qo'shnilarimizda mollari ko'p, molxonalari ko'p. Chiqindilar uyilib yotibdi. Mahallaning tozaligini so'rashyapti-da. Tushundingmi? Qaytdiligini. Somon bozor ikkinchida. Bu Nurafshon mahallasimi yo boshqa? Mayli endi hozir mahalla. Vaqt ketqizmaylik. Yashnobod tumani. To'xtanazarovman. Mahallamizda joylashgan 215-chi maktab bolalariga borishadi. Maktabning hovlisiga qarashli eshigi oldin 2 ta bo'lgan. Hozir esa bitta. Buni ham aytgandik. Sen nimaga bu masalada ko'rmayapsan? Men Gunoga ham iltimos qilgandim. Shuni ertaga haligi maktab kechki ta'lim va maktab boshqarmasi bo'limi bilan. Tushundingmi Yashnoboddan do'stim? Olmazor tumanida yana Tashku Tashbi ko'chasida 9-chi dom orqalarida betonlar uyilib ochib qo'yilgan. Qachongacha shunaqa bo'ladi? Bu eski Abror Hidoyatov va Hamudxonova ko'chasi. Yozib oldingiz-a do'stim? Yozib oldim amada. Hokimiyat orqasidagi. Bizda qancha vaqtimiz bor do'stim? Ma'surovmi? Assalomu alaykum. Shaharda o'rnatilgan to'xtash taqiqlandi, belgilandi. Bir ko'rib chiqish tahlil qilish mumkin. Ayniqsa bozorlarda, magazinlarda insonlar ko'p murojaat qilyapti. Hudud tadbirkorlarga pul ishlash maqsadida o'rnatilgan deydi. Bu endi bu tushunarli, bu katta masala. Buni hozir ko'rib turgan mutasaddilar ham o'z javobini berishadi. Bu ham juda to'g'ri masalani ko'rasiz. Assalomu alaykum. 50-chi avtobus yo'nalishida harbiy gospital va dom bitta o'rtasida Qora suv tomonidan ketishda bekat qo'yishning iloji bormi? Bu Mirzo Ulug'bek tumanidan ekan. Mirzo Ulug'bek tumani yozib olinglar. Shotdamisizlar? Mirzo Ulug'bek tumani. Assalomu alaykum, shotdaman. Yashnobod tumani. Aviasozlar 72-chi uy 7-chi xonadondan Mirzayeva bo'laman. Bizni domda sovuq suv masalasi 4-chi etajda dom 4 qavatli sovuq suv chiqmaydi deb yozishibdi. Bu suv sozga murojaat qilish kerakmi yo sizlargami do'stim? Hozir kompaniya bilan bog'lanib aniqlik kiritaman, siz suvsoz muammosi bo'lsa. Yunusobod yozib oling. Yunusobod, uch qahramon, doka xilibga svetofor qo'yib berishni yordam bermoqchi edinglar. O'tgan safar o'qidingiz, iltimos yordam beringlar. Yunusobod 10-chi daha, kalsiyoy bo'yi. Endi mana qaranglar, bu hozir 250 ta svetofor qo'yilyapti. Nahotki odamlardan so'rab olib qo'yilmaydi Yunusobod tumanida. Agar internet ishlasa. Ishladimi? O'tirdilar, ma'qul bo'lmadi. Marujon, tushunarli? Olmazor tumani. Olmazor tumani. Qamarniso ko'chasi karantindan keyin yangi Toshmi, eski Toshmi yo'nalishida yuradigan 10-chi avtobus aeroport yangi Toshmi yo'nalishida yuradigan 92-chi marshrutkadan olib tashlanishdi. Hozirgi vaqtda 80-chi avtobusdan boshqa avtobus yurmaydi. Iltimos oldingi 10-chi 92-chi avtobus yo'nalishlarini qayta yo'lga qo'yib beringlar. Endi buni sizlar hal qilib bermaysizlar, Tosh shahar trans bilan mahalla raisi orqali chiqib bu masalani hal qilasizlar-da endi. Bu eski bu azaldan 10-chi avtobusda yurgan u, 28-da yurgan. Xo'p. Xo'p. Tumandan yozib olinglar, Yuqori Darxon mahallasi Navruz ko'chasida svet ko'p o'chadi deyishibdi. Endi bu masalani kundalik hayotingizda ko'rasizlar. Eski Yashnobod tumani, eski Arg'a mahallasi 6 yil oldin yer olgandik, lekin yer ajratish qarori yo'q. Shuning uchun yordam beriladi debdi. Endi buni bir kunda hal bo'lmaydi, do'stim. Buni hokimiyat bilan hokimning qabullariga kirasizlar-da, qonuniy hal qilinadi bu narsa. Serli tumani, Belariq mahallasi, Namnuxol ko'chasi, rahmat asfalt qilib berdinglar, lekin kamchilikda bor, vodokanal katta turban teshik edi. Shuni ko'rib asfalt mutaxassislari suvsozlarni chaqirishdi. Ular bartaraf qilishmadi. Asfaltchilar ustidan asfalt qilib ketishdi. Endi esa asfalt ko'chib, suv toshib yotibdi. Iltimos suvsozligilar tushib ko'rishsin. 2 yildan beri shu muammo. Suvsozdan do'stim. Bo'ldi, yozib oldim hozir. Namuxol ko'chasi. Zudlik bilan chiqartirib yuboringlar. U suv toshib yotgan bo'lsa, bu yerda kanon qo'yamiz, bu yerda toshib yotibdi. Yana Sergey Anvarjon aka, Qo'shqo'rg'on 4-chi tor ko'cha 123-chi uydan Shermat Farxotman. Bizning mahallada 119-chi uy oldida ichimlik suvi teshilgan. Bir oy bo'ldi. Bu ham suvsozga. Do'stim, suvsozdan yozib oldingizmi? Anvarjon aka, nazorat qilib bering. Bu vaqt o'tgani aytaman-ku, yomon holat. Qo'shqo'rg'on mahallasi 4-chi tor ko'chasi ekan. Zudlik bilan hozir chiqartirib yuboringlar.
Chilonzor tinch kvartal Bog'zor mahallasi kirishda o'tgan yili yo'lni qazib berishgan. Bu boya gapirgan gapimiz. Boy. Bo'ldi, yakunlaymiz. Hozir menga yana chiqarishyapti. Kto va smotrit deganlarga javob. Nas smotrit ochi mnogi, i spasibo chto smotrit. Но кто не успел, кого я не успел прочитать, не беспокойтесь. Завтра в 18.00 на YouTube-канале, моем YouTube-канале Фуркат Махмутхаджаев, значит, дежурный по Ташкенту, с этим же составом я прочту, и эти вопросы будем, значит, решать с вами. И если будут новые вопросы, тоже обращайтесь. РТГ, саат 18.00, бугун окшку улгурмаген, я на Самарадан Алам Фтоманандан чкарлыватты. Ertaga 18.00'da YouTube kanalda canlı efirde Toshkent bo'yicha navbatchi demek loyihasida uchrashamizda gaplashamiz va barcha bugungi mutasaddilardan iltimos ertaga kutmasdan 17.50'da YouTube kanalga va Zoom orqali ulanishingizni iltimos qilib qolaman. Sizlarga rahmat, masalan xalqi berayotganingizlarga hamda katta rahmat tomoshabinlarimizga bizga ishonch bildirayotganingizlarga, yozayotganingizlarga. O'zingizni ehtiyot qilinglar, xayr.